endilikda beadab so'zlar ishlatilgan filmlarga rossiyada prokat guvohnomasi berilmaydi so'kinish so'zlardan foydalangan teatr ko'rgazma dasturlari namoyish etilishga qo'yilmaydi rossiya federatsiyasi davlat tili to'g'risidagi qonunga kiritilgan o'zgartirishlarga binoan bu taqiqlar kabel yoki sputnik televideniyasi orqali namoyishlarga shuningdek rus kinofestivallarida namoyish etilajak xorij filmlarga tegishli emas so'kish iborasi ishlatilgan musiqiy asarlar yozilgan disklar va kitob muqovalarida so'kinish so'zlar mavjud deb yozilishi shart qilib belgilandi jiddiy tanqid ostiga olingan bu qonun shunga qaramasdan ko'chada va boshqa jamoatchilik joylarida so'kinayotgan odamlarga taalluqli tomoni yo'qligi e'tiborga molik til tozaligi uchun kurashishga qaratilgani aytilayotgan yangi tartiblarni buzganlar ma'muriy javobgarlikka tortilishi mumkin bu tartib takroran buzganlarga nisbatan jarimalar soni bir necha barobarga oshiriladi va hatto qamoq jazosiga o'zgartirilishi mumkin ayni paytda kuzatuvchilar so'kinishning man etilishi betakror rus san'ati asarlarining senzura ostiga olinishiga olib kelishidan ogohlantirmoqda xususan bu qonun zarbasi ostiga birinchilar qatorida andrey zvyagintsevning liviofan kino asari tushdi kinorejissyorning filmdan beadab so'zlarni olib tashlash taklifiga bergan rad javobiga kan kinofestivalda mukofotlangan film ma'muriyat tomonidan rossiyada prokatdan olib tashlandi ozodlikning rus xizmati moskva ko'chalarida olib borgan so'rovda aksar rossiyaliklar yangi taqidlar biror kor bermasligiga ishonishini gapirdi suhbatga tortilgan moskvalik ayol мне жетя что полностью избежать в литературе это невозможно это ж иногда частьхетвг menimcha ayniqsa adabiyotda so'kinishdan foydalanmaslikning iloji yo'q chunki unda badiiy g'oyasi mujassamlashgan bo'lishi mumkin desa mahalliy erkaklar vakili фильмах ну как бы без этого они пресны будут so'kinishsiz filmlarning mazasi qolmaydi deya fikr bildirdi dramaturg dmitriy ryabov so'kinish so'zlar rus adabiyotida ko'p bo'lmasada vaqti vaqti bilan ishlatib turilgan deydi начиная с пушкина и есенин маяковский традиция вот этой лексики в русской литературе она присутствует pushkindan boshlab yesenin mayakovskiylar e. mayakovski yordamida bu odat rus adabiyotida o'z o'rnini egallagan lekin undan ustamonlik bilan foydalanishgan tan olish kerak oxirgi yigirma yil davomida hamma narsaga ruxsat berildi deb odamlar e'tiborini o'ziga qaratish maqsadida so'kinish iboralarini juda ko'p ishlata boshladi bu yaxshi emas dedi dramaturg dmitriy ryabov rus filologi irina kotineva biodab so'zlarni ishlatish odati rossiyada oddiy odamlarning kundalik hayoti bir qismi ekani adabiy asarlar esa real hayotning nikosi sifatida qabul qilinishi kerakligi to'g'risida ozodlikka gapirdi мне кажется литература это та часть где мат это скажем так особая культура pastki qatlam vakillarining balandparvoz buyuk tilda so'zlashishini bir tasavvur qiling klassik adabiyot ayrim yo'nalishlarda so'kinishni joyiga qo'yib ishlatishlari mumkin bu masalada bunday shoshqaloqlik qilish yaramaydi dedi deputatlarga tanbeh bergan filolog irina kotn kuni kecha vladimir jirinovskiy boshliq ldpr deputatlari tomonidan muhokamaga olib chiqilgan ommaviy axborot vositalarida xorij so'zlaridan foydalanishni taqiqlash to'g'risidagi qonun loyihasi duma muhokamasidan o'tmadi liberal demokratlar rus tilidan butik diller stasion parlament va boshqa xorijiy so'zlar o'rniga ruscha ekvivalentni joriy qilish taklifi bilan chiqqan edi shuningdek partiyaning o'zgartmas yetakchisi vladimir volfovich rus tilidan i harfini olib tashlashni taklif qildi ta'kidlash joizki rossiya davlat dumasining to'rt yuz ellikta sportchi yurist va artistlaridan atigi ikki nafarigina filologiya mutaxassisi hisoblanadi bu ikki kishidan biri rus madaniyati himoyachisi vladimir jirinovskiydir